Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana Valijon Abdullayev. Bugun mana avatar bog'imizdan ozgina video qilmoqchi bo'ldik. Hozir bir ko'rsatib o'tib ketaman, xudo xohlasa. Avatar uzumlarimizni holati shunday, mana bir pindi bir pindi Koreyada shunaqa qilib ko'rardik. Mana ozgina ozgina bir pindi qo'yiladi-da, uzun qo'yiladi. Har bir pindidan uzum chiqaradi. Shunaqa qilib. Agar meva qilsa ham, qilmasa ham qoldiriladi, sabab keyingi yilga zamin bo'ladi. Mana kaltaklar yaxshi pishganini bitta uzunini qo'yiladi. Shu oxiriga yetib boradi, xudo xohlasa. Oralari shu 1,5 metr, 1 metrga qo'yiladi. Qalinroq qilgandik, endi oralardan chiqarib yuboramiz. Kaltaklarni mana kesyapmiz. Kaltaklarni baquvvat baquvvat qilib, ular shu 5-6 pindilik qilib tayyorlanib, yerga ko'miladi. Kaltaklar ham nasi baquvvat bo'libdimi? Boshmaldoqqa. Endi bu bog'da kimdir uzum bog'i yaratmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqishinglar mumkin. Uzum ko'chat qilishni ham o'rgatdim. Misol mutaxassislar ham borki, endi bu bog'da kerak bo'lsa, tavsiya berib, bir-biringlarga maslahat berib, shundan uzum ko'chat qilib turib, keyingi yilga keraklini qoldirib turib, qolganini sotishingiz ham mumkin. Shunday qilib, xalqdan xalqqa yordam, eldan elga naf qilib, xudo xohlasa natija bo'lishi ham mumkin. Bu ko'chatlar mana haqiqiy, xudo xohlasa mevaga kirdi. Endi keyingi yildan yana ham baquvvat bo'ladi inshaalloh. Shunaqa niyat qilib turibmiz. Hozir ko'chatlarni holatini ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz yana bir marta. Ko'chatlarni mana sekin sekin ko'chirilyapti. Ularni olib olib mana qilib ko'mir tayyorlab qo'yilyapti. Ko'chatlari kaltagi ham misol 2 metr pishgan. Xudo xohlasa ayrimlari sal nozikroq ham bo'lgan. Lekin tomiri shunga yarasha bo'lgan xudo xohlasa. Mana kaltaklar holati. Shunaqa joydan kesilib turib, ekilsa maqsadga muvofiq bo'ladi, xudo xohlasa. Ko'chatlarimiz endi iplari qolib turaveradi, tepalarini kesib-kesib pishgan joydan ko'mib qo'yilyapti, xudo xohlasa. Bular ham baquvvat baquvvat bo'lib keltaklar. Uzumlar ham mana shunday kesildi, o'rtaga qo'yildi. Mana shu issiqxonamizni xudo xohlasa to'liq uzum bog'i qilib yuboramiz inshaalloh. 3-4 yil bungacha uzum ko'chat qilib foydalansa bo'ladi. Xo'sh, mana shunaqa qilib ko'chatlar tayyorlab qo'yildi mana. Kimga ko'chatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishinglar mumkin, xudo xohlasa. Avatar qalamchalari, kober ozroq ko'chatlari, kober qalamchalari bor. İnşallah qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Nomerlarni qoldiramiz.